Assalomu alaykum kanalimiz muxlislari. Ibn Sinodan bodomsimon bezning og'rig'ini qoldiruvchi tavsiya. Qish fasli yaqinlashgan sari shamollash va tumov kabi holatlar ko'pchilikda uchrab turadi. Tomoqdagi bodomsimon bezlarning og'rig'ini qoldirish, yallig'lanishni to'xtatish va shishlarni daf qilish uchun oddiygina xalq tabobati usulidan foydalanish mumkin. Bu xususida Ibn Sino quyidagilarni bayon qiladi. Og'zi yopiladigan idishga 2 qoshiq maydalangan dala choy o'simligidan solib, ustidan 250 ml qaynoq suv quyib qaynatiladi. So'ngra 10 daqiqa davomida tindirib qo'yiladi. Bu damlamadan kuniga 3-4 mahal 1-2 qoshiqdan ichiladi. Zira va ko'k choy qon bosimini me'yorlashtiradi. Qon bosimi yuqori bo'lgan bemorlar uchun quyidagi usulni tavsiya qilmoqchimiz. Kichkina choynakka 1 choy qoshiq zira, 1 choy qoshiq ko'k choy solamiz va ustidan qaynatilgan suv quyamiz. Bu damlama 10 daqiqa tindirib qo'ygach, choy o'rnida iste'mol qilinadi. Muolaja davomiyligi 1 oy. Salomat bo'ling.